Gulnorani otasi kechirmaganda xalq nega kechirsin? Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Assalomu alaykum, hurmatli BKTV kanalining aziz obunachilari va obunachi bo'lish niyatida yurgan obunachilar, sizlarga bugungi xabarlarimiz juda ham dolzarb bo'lgan xabarlardan iborat. Albatta, hozirgi videomizda sallahamizga qo'ygan, joylashtirgan sallahamizdagi videomizni hozir taqdim eta olmaymiz, chunki sababi ko'ningizni juda ham xira qilishi mumkin. Shuning uchun kunning eng muhim mavzular bilan boshlagan holatda esa sizlarga bu videoni so'ngida havola etamiz. Yaqinda xizmat safari bilan xorijda bo'ldim. Uyga sog'a salomsiz qaytmay deb biroz do'konlarga bosh suqdim. Orada o'sha yerlik do'kondorlardan biri bilan suhbatlashib qoldim. O'zbekistondanmisiz? Ha. 7-8 yildan beri O'zbekistonga bormayman. Xafa bo'lganman. Nega? Bundan ancha yillar ilgari O'zbekistonga borib, biznesimizni boshlaganmiz. Hammasi yaxshi ketayotganda yo'limizda to'siqlar chiqa boshladi. Keyin biznesimizga Gulnora Karimova sherik bo'lishni istayotganini aytishdi. Biz rozi bo'lmadik. Ko'p o'tmay ustimizdan ish ochildi. Gullab turgan do'konlarimiz esa Gulnora Karimovaning hamtovoqlariga o'tib ketdi. O'zim esa O'zbekistondan chiqarib yuborildim. Men xorijda duch kelgan kishining oilasi hamon Toshkentdan yasharkan. U 8 yildirki turmush o'rtog'i va farzandi bilan yashashdan mosuvo. O'tgan hafta O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi 2013 yilgacha mamlakatda cheksiz qudrat va imkoniyatlar sohibasi bo'lgan Gulnora Karimova haqidagi tortishuvlar, uni oqlashga bo'lgan urinishlar haqidagi bahs-munozaralarni o'qib turib, bundan 5 oy avval xorijda duch kelganim o'sha kishi xayolimdan o'tdi. Va savol tug'ildi. Gulnoraning zulmidan aziyat chekkan, nim tabassumi ortidagi qabihliklar azobini tortganlar qancha ekan yana? Kim biznesidan, kim oilasidan, yana kimlar ozodlikdan mahrum bo'ldi? Siyosatshunos, iqtisodchi, elchi, shoira, dizayner, zargar, xonanda, sportchi, madaniyat va san'at xomisi. Bir ayol bo'lsa, shunchalar bo'lar dersiz. Bu rutbalar orasida faqat panada aytiladigani bugun yuzaga chiqdi. O'g'ri. Gulnora shunchaki pul o'g'risi emas. Jamiyatning kelajagi, xalqning orzulari, minglab odamlarning huzur-halovati, oilalarning baxti va tinchligi o'g'risi ham bo'ldi. Men Gulnoraning xalq ko'z o'ngida madaniyat va san'at xomisi, yoshlar yetakchisi niqobida maydonga kirib kelayotgan yillarni yaxshi eslayman. 2005 yil edi o'shanda. Loyihalar yangi avlod bolalar festivali bilan boshladi va yildan yilga quloch yozib boraverdi. Kino, estrada va sport olamining taniqli yulduzlari tashrifi, ular bilan tushlik, kuylangan duetlar, ko'p narsa o'zgardi. Gulnoraning mavqei oshib boraverdi. To'g'rirog'i, sun'iy oshirildi. Boisi kuylangan duetlar u o'tkazilgan kechalardan xalq manfaat ko'rmadi. Uning yashash sharoiti o'zgarmadi. O'zbekistonga falon million dollarga ega chiqib, Cristiano Ronaldo keldi. Gerard Depardye keldi, ammo qishloqlarga gaz bormadi. Xalq o'z yog'iga qovurilib, xonim Karimovaning shohona hayotini TV'dan tomosha qilishda davom etaverdi.
kelajak ovozi, mingta to'y, asrlar sadosi, MTV kabi o'nlab loyihalar Gulnoraning shuhratini oshirgan bo'lsa bordir. Lekin bularning birortasi Gulnoraning mablag'lariga emas, balki qon qaqshatilgan, zug'um o'tkazilgan tadbirkorlarning pullari evaziga topilgan shuhrat bo'ldi. Gulnora bilan sherik bo'lmagan, tayyor biznesining yarmini Karimova bilan bo'lishmaganlar boshiga ne-ne kulfatlar solindi. O'sha vaqtdagi kuch tizimlari, prokuratura, soliq idorasi sherikligida tadbirkorlar faoliyatiga to'siqlar qo'yildi. Ishidan xato va kamchiliklar topilib qamaldi. Gulnora esa pishib turgan oshga ega chiqdi. Shu bois u nafaqat pul o'g'risi, balki baxt o'g'risi, oilalarning halovat o'g'risiga aylandi. Yiliga o'nlab xorij yulduzlarining O'zbekistonga tashrifi mamlakatga nima berdi? Obro, martaba, boylik, tinchlik, farovonlik hech narsa bergani yo'q. Xonim Karimovaning ko'ngilxushligi juda qimmatga tushdi. Va bu pullar o'sha qo'li mehnatdan qavargan, yuzi oftobda qoraygan, yillar davomida davlatdan e'tibor kutib kelgan xalqining peshoni terisi bilan topilgandi. Gulnoraning nafsi hokimiyatga bo'lgan intilishi shu qadar hakalak otdiki, u O'zbekiston media bozoridagi barcha ommaviy axborot vositalari faqat va faqat o'ziga ishlashini talab qildi. 2008-yilgacha Gulnoraning nomi faqat xususiy nashrlar va nodavlat telekanallarda tilga olingan bo'lsa, undan keyingi yillarda Gulnora butun ommaviy axborot vositalarini egalladi. Har hafta gazetalarda uning loyihalari haqida maqolalar chiqardi. Televideniye uni ko'rsatmagan kun yo'q edi. Radiolarda tinimsiz uning qo'shig'i qo'yilardi. Ayniqsa 2012-yilda kuylab chiqqan otam qo'shig'i kuniga 5 mahaldan radiolarda qo'yilishi majburiy bo'lgandi. Gulnorani ulug'lash, uni ma'budaga aylantirish shu darajaga borib yetdiki, u haqda she'rlar bitildi. Qo'shiqlar aytildi. Hatto oxirgi yillarda o'tkazilgan Asrlar sadosi festivalida laparchilar Gulnoraxon bo'ylarizdan aylanay deb lapar aytib chiqdi. Xonim Karimova raqsga tushdi. Shuhrat va imkoniyatlar bobida chegarasiz Gulnora iqtisod va siyosat sohasida tahsil olgan bo'lsa ham, madaniyat va san'at orqali siyosatga egalik qilmoqchi bo'lgani sir emas. U mavqe borasida uncha-muncha siyosatchidan ustun bo'lishga va o'sha o'g'irlangan pullar evaziga qilgan loyihalari bilan xalqining ishonchini qozonishga urindi. Gulnoraning qo'shiq aytib chiqqanini eslaysizmi? Uning birinchi qo'shig'i Unutma meni edi. Hatto bu qo'shiq ham O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Kumush Razzoqovaniki bo'lgan. Yillar o'tib, u ingliz tilidagi qo'shiqlar to'plamini va qadimiy Buxoroda suratga olingan klipini taqdim etdi. Boshqa xonandaning bunday klipiga qarshi darrov tanqidiy maqolalar bilan chiqish qiladigan musiqa shunoslar, jurnalistlar Gulnoraga kelganda ko'targan kaltagimning bir uchi o'zimga kelib tegmasin deb sukut saqladi. Faqat olqishladi, olqishladik. Yuksak ma'naviyat yengilmas kuchligi yarmiga qadar ochilgan va ko'z-ko'z qilingan sinalarda namoyon bo'ldi. Tayoq u prezidentning qizi va siyosatchi nomiga noloyiq ekanini isbotladi. 2013-yil ota-ona deb baqirardi Gulnora Karimova qarorgoh sarhatlarida. Uni hatto otasi ham qabul etmadi. Qizining chegaradan chiqqan xurmacha qiliqlariga ko'z yumilmadi. O'marilgan pullar shunchaki o'zlashtirilishiga va qonunlar Gulnoraga kelganda ishlamasligiga yo'l qo'yilmadi. 2013-yil oxirlarida Gulnora Karimova ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'ldi.
Fond Forum va unga bog'liq boshqa shirkatlar yopilgani, soliq idoralari tomonidan tekshiruv boshlangani, ko'plar hibslanganini ma'lum qildi. Va hech qanday ayib qilmaganini, bu ishlar unga qaratilgan operatsiya ekanini aytib chiqdi. Hali singlisi, hali onasi, hatto otasiga qarshi izohlar yozishni boshladi. U postlardan birida onasi va singlisining jodugarlik bilan shug'ullanishini aytib chiqdi. Ko'p o'tmay bunday postlar orasiga otasining nomi aralashdi. O'sha vaqtlarda ko'pchilikda bir savol tug'ilgandi. Ota-onasiga yaxshi farzand bo'la olmagan, jigarlikning qadriga bilmagan odam xalqining qadrini bilarmidi? Uni yaxshi ko'rarmidi? O'sha yillarda Gulnoraning farzandlari, to'g'rirog'i o'g'li internetda yana shov-shuv ko'tardi. Onasi bir necha oy avval zaharlanganini, singlisi og'ir kasal ekanini, xullas ularga ham ruhiy ham moliyaviy ham tibbiy ko'mak zarurligini, agar vaqtida tibbiy muolajalar qilinmasa, hayotlari xavf ostida qolishi mumkinligini iddao qilib chiqdi. O'shanda 2013 yil edi. Oradan 6 yil yetdi. 6 yildirki Gulnoraning farzandlari onasining kasalligini aytib, xalqning e'tiborini tortadi. O'tgan davrlarda nobob ekologiya, toza ichimlik suvi yetib bormagani, qahraton qishda gaz o'rniga ko'mir, tezak yoqilgani, o'z yurtidan ish topolmay Moskva ko'chalarini tozalagani, ortidan kasal bo'lganlarchi. Ular odam emasmi? Ularni onangchalik qadri yo'qmi? Yo ularning bolasi yo'qmi degin keladi. Shu kunlarda Gulnoraning ozod etilishi bilan bog'liq masala yana kun tartibiga chiqqan. Buni davlat emas, turli shov-shuvlar, ig'volar va onam kasal qabiladagi postlar bilan farzandlari asosiy mavzuga aylantirmoqda. Ularni qo'llayotganlar xalq dardidan uzoq, qo'lini sovuq suvga urmagan hamtovoqlar. Xalqqa qo'yib beringchi nima derkin? Xo'sh, nima uchun noilojlikdan o'g'rilikka qo'l urgan bir bechoraning bolasi qonun oldida javob berishi kerak-ku? Shohona hayot kechirib, odamlarni oyoq uchida ko'rsatgani yetmagandek, xalqning, tadbirkorlarning puliga ega chiqqan Gulnora jazodan chetda qolishi kerak. Nega? Azizlar, bu ayolni qilgan ishiga balkim bilmadim-u, to'g'risi o'zimni ham zo'rg'a ushlab turibman, chunki bu ishni qilgan inson inson emas, bu hayvon. Chunki ana shunday chaqaloqni tashlab ketish, 3 kunlik chaqaloqni bu holatda tashlab ketish umuman o'zbek millatiga, umuman insoniyligiga xos bo'lmagan hissiyot hisoblanadi, agar o'zimni fikrimni ifoda etadigan bo'lsa. Nima qilasan o'sha bolani, agar tuqqan bo'lsang yoki o'sha tuqqaningdan keyin kerak bo'lmas ekan, bolalar uyiga topshir yoki umuman bo'lmasa bu dunyoni, umuman u bolani dunyoga kelgizma. Agarda bu videoni ko'rib ko'ngillaringiz xira bo'lsa, albatta uzr so'rab qolaman va albatta bu insonga esa Allohning jazosini berishligini tilab qolaman. Har bir insonga Alloh o'z jazosini beradi, albatta aybiga yarasha. Albatta videoni tomosha qiling va kerakli xulosalarni olib qoling. Farzandlarimizga va tug'ilayotgan farzandlarga nisbatan bo'ladigan fikrlarni o'zingizga xulosa sifatida olib qolgan holatda esa bu videodan kerakli ma'nolarni o'zingizga chiqarib oling. Xayr-sog' salomat bo'ling.